Assalomu alaykum. Navbatdagi buyurtmamizda zamonaviy mebel tomonidan buyurtma asosida tayyorlab berdik. Matrasimizni 190 ga 160, materiallari sifatli materiallarda qilingan. Krovatimizni ko'rishingiz mumkin, tepa qismlari shunaqa dizayn qilingan. Krovatimizni kapot mexanizmi orqali sanduq holatiga keladi. Kerakli narsalarni joylab qo'yish imkoniyati bor. Mexanizmlari baquvvat, ko'p yillar xizmat qiladi. Ropsham juda qulay. Matrasimiz ortopedik matras. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerimizni yozib qoldiramiz. Zamonaviy mebel.